Assalomu alaykum ilm geçen qoq muxlislar. Efirda fan va yoshlar ko'rsatuvi. Demak, oldinda barchamizni ilm fan olamiga yo'naltiradigan qiziqarli sayohat kutyapti. Yo'l-yo'lakay sizda mavjud bilimlaringizni sinovdan o'tkazish uchun imkoniyat bo'ladi. Qanaqasiga deysizmi? Hammasi juda oddiy. Tashkent shahridagi nufuzli Inha universiteti bilan hamkorlikda tayyorlangan bir-biridan qiziqarli 5ta savolga javob topsangiz kifoya. Demak, sayohatimizni boshlaymiz. Bugun ko'rsatuvimizda muvozanatni ushlab parvoz etayotgan qushning siri nimada? Wi-Fi nima? Suv qaysi rangda? Nima sababdan soat millari chapdan o'ngga harakatlanadi? Nima uchun shamol esadi? Dastlabki savolimiz uchun bizga mana bunday o'yinchoq kerak bo'ladi. Uning muvozanatni ushlab qolishi hayratlanarli. Shunday emasmi? Axir o'yinchoq mavjud fizika qonunlarini inkor etyapti-ku. Bu hodisaga darhol oydinlik kiritmasak bo'lmaydi. Muvozanatda turgan qushning siri nimada? A. Qushning tumshug'i hamda u tayanib turgan asosga magnit joylashtirilgan. B. O'yinchoqda uni muvozanatda ushlab turuvchi maxsus qurilma mavjud. C. Qush o'zgaruvchan og'irlik markaziga ega. Keling, barcha javob variantlarini birin-ketin amalda sinab ko'ramiz. Dastlab qushning tumshug'ida magnit bor yoki yo'qligini tekshirib ko'ramiz. Guvohi bo'lganingizdek, o'yinchoq nafaqat o'zi tayanib turgan asos, balki stol yuzasi hatto barmoqda ham muvozanatni saqlab turibdi. O'z-o'zidan bu javob varianti noto'g'ri. Balki o'yinchoq ichida maxsus qurilma yashiringandir. Qushning asosidan ajralishi ushbu taxminni ham chippakka chiqardi. Agarda o'yinchoqda sirli qurilma bo'lganda, u zinhor tayanib turgan asosidan ajralmagan bo'lar edi. Guvohi bo'lganingizdek, qushcha o'zini istalgan joyda erkin his etyapti. Birgina javob varianti qoldi. O'z-o'zidan aynan u savolning maqbul yechimidir. Umuman olganda, muvozanatdagi qush bu og'irlik markazi nima degan savolning mukammal javobidir. Og'irlik markazi bu qattiq jism bilan bevosita bog'langan geometrik nuqtadir. Jism fazoda qanday holatda bo'lishidan qat'i nazar tananing turli qismlariga ta'sir etuvchi kuchlar aynan shu nuqtadan o'tadi. O'yinchoq qushcha muvozanatining siri shundaki, unda og'irlik markazi qushcha tanasining o'rtasidan uning tumshug'i tomon yo'nalgan. Aynan shu sabab o'yinchoq mavjud fizika qonunlarining deyarli barini inkor etayotgandek taassurot qoldiryapti. Shunday qilib, dastlabki savolimizning to'g'ri javobi C varianti. Bugungi kunimizni zamonaviy texnologiyalarsiz tasavvur etishning o'zi imkonsiz. Masalan, internetni olaylik. U yaqindagina hayotimizga kirib kelib, uning ajralmas bo'lagiga aylanib ulgurdi. 3G, router, Wi-Fi, kechagina bu atamalarni eshitib, uning qanday ma'no anglatishini bilmay halak bo'lgan bo'lsak, bugun bu so'zlar barchamizga juda yaxshi tanish. Biroq, hammamiz ham ularning aslida qanday ma'no anglatishini bilamizmi? Wi-Fi atamasi qanday ma'noni anglatishini bilasizmi? A. Simsiz aniqlik. B. Yuqori aniqlik. C. Dastlab mazkur atama hech qanday ma'no anglatmagan. So'nggi 10 yilliklar millionlab insonlarning kundalik hayotini tubdan o'zgartirib yubordi. Yaqin kunlargacha telefon orqali suhbatlashayotgan inson bilan yuzma-yuz bo'lish fantastik kino asarlarining qahramonlari uchun xos bo'lsa, bugun istalgan internet foydalanuvchi o'zidan 100 minglab chaqirim uzoqda turgan suhbatdoshini ko'rishi odatiy hol. Zamonaviy texnologiyalar nafaqat xayolotni haqiqatga aylantirdi, balki tilimizda mavjud so'zlar lug'atini qiziqarli atamalar bilan sezilarli darajada boyitdi. Tan oling, internetdan foydalanishni endigina boshlagan bo'lsangizda, ba'zida undagi atamalarning mohiyatiga yetmaysiz. Uzoqqa bormay, Wi-Fi atamasini olaylik. Keling, uning ma'nosiga oydinlik kiritamiz. Bir qarashda Wi-Fi atamasi qisqartma so'zdek tuyuladi. Biroq, bunday emas. Mazkur tushuncha yirik kompyuter xoldingi tomonidan amalga kiritilgan.
hech qanday ma'no anglatmaydigan, biroq chiroyli talaffuzga ega ma'lum va mashhur hi-fi. High fidelity yuqori aniqlik ma'nosini bildiruvchi so'z birikmasi atama sifatida tanlangan. Keyinchalik foydalanuvchilarning o'zi ushbu tushunchaga wireless fidelity deya nom berishdi. Ingliz tilidan tarjima qilinganda ushbu so'z simsiz aniqlik degan ma'noni anglatadi. Wi-Fi tizimi mazkur texnologiyani o'zida mujassam etuvchi qurilmalardagina mavjud. Bu noutbuk yoki telefon bo'lishi mumkin. Sodda qilib aytganda Wi-Fi to'lqinlardagi internet bo'lib, qo'l ostingizdagi qurilma mana shu to'lqinlarni qabul qiladi. Wi-Fi dengizi u yoki bu provayderlarning bir qancha mahalliy tarmoqlari bilan liq to'la. Shu sabab provayderlar mijozlarga o'zining simsiz qurilma routerlarini taqdim etadi. Router Wi-Fi tarmog'iga ulanuvchi ko'p tizimli nuqta bo'lib, u signallarni qabul qiluvchi radio modullar bilan jihozlangan noutbuk, smartfonlar bilan aloqa o'rnatadi. Shunday qilib, global tarmoq tomon yo'l ochiladi. Savolimizning to'g'ri javobi esa C varianti. Suv nafaqat inson, balki sayyoramizdagi jonzotlarning tiriklik manbai, hayotning asosidir. Navbatdagi savolimizda mana shu mo'jiza haqida so'z boradi. Suv qaysi rangda? A. Oq. B. Ko'k. C. Suv rangsiz. Ko'm-ko'k ummon. Stakandagi rangsiz ichimlik suvi. Xo'sh, uning rangi qanday? Savolning javobi sizni hayron qoldirishi tayin. Toza suv ko'k rangda. Biroq ushbu rang xira bo'lib, kichkinagina stakanda deyarli sezilmaydi. Suv bilan to'ldirilgan akvariumda esa barchasi o'zgacha. Undagi suvning rangi ko'k ekanligini payqash qiyin emas. Suvning rangi uning tarkibidagi molekulalarning nurni yutish hamda qaytarish xususiyatlariga bog'liq. Oq rangni bir necha rangga ajratish mumkin. Ularning yig'indisi esa spektr deyiladi. Oq rangning spektri kamalak ranglaridan iborat. Suv molekulalari esa uning qizil hamda yashil rangli qismlarini yutadi. Spektrning ko'm-ko'k qismidagi ranglar molekulalarda jilolangani sabab uning rangi xiralashadi. Biroq tabiiy suv zaxiralarida suvning rangi turlicha bo'lishi mumkin. Ranglardagi xilma-xillik avvalo suv tarkibi hamda havzalarning chuqurligiga bog'liq. Qirg'oq yaqinidagi ummon suvlari suv o'tlari hamda quruqlikdan tushgan organik birikmalar bilan to'la. Fitoplankton deb ataluvchi suv o'tlarining tarkibida xlorofil mavjud. Ushbu modda spektrning ko'k hamda qizil ranglarni yutib, yashil rangni qaytaradi. Shuning uchun qirg'oq suvlari yashil tusda akslanadi. Tubsiz ummon suvlari tirik jon yo'q sahro singari. U yerda deyarli hayot yo'q. Koinotdan qaralsa, ummonlarning qay birida hayot bor u, qay birida yo'q ekani yaqqol bilinadi. Yashil tusdagi suvlarda hayot qaynaydi. Ko'k ranglilarda esa tirik jonning o'zi yo'q. Nurning suvdagi birikmalar tomonidan yutilishi suv ostidagi vaziyatga ham ta'sir etmay qolmaydi. Tasavvur qilib ko'ring. Siz 30 metr chuqurlikka sho'ng'idingiz. Bunday holatda suv molekulalari sariq, qizil, zangori ranglarni yutib, ko'k hamda yashil rangda ko'rinishni ta'minlaydi. Ummonning loyqa suvlari nurni katta miqdorda yutadi. Shu sabab loyqa suv tubida tezlik bilan zulmat cho'kadi. Nima bo'lganda ham xulosa bitta. Toza suv ko'k rangda. Shunday qilib savolimizning to'g'ri javobi B varianti. Ilm-fan bahri sir-sinoatlarga to'la. Jumboqlarning yechimini topish esa juda maroqli. Bunday paytda vaqtning qanday o'tganini sezmay qoladi kishi. Hayya, aytgancha vaqt haqida. Navbatdagi topshiriqning mavridi yetibdi-ku. Hozirgi savolda shunday bir qurilma haqida so'z boradiki, usiz biz hozir vaqtning o'lchovini bilmagan bo'lardik. Soatdagi raqamlarga e'tibor qiling. Nima sababdan uning millari chapdan o'ngga qarab harakatlanadi? A. Quyosh samo bo'ylab chapdan o'ngga harakatlangani sabab. B. Soat ixtirochilari so'zlarni chapdan o'ngga qarab o'qigani, sonlarni ham shu tarzda sanagani sabab. C.
Soat millarining nima sababdan bunday harakatlanishi noma'lum. Raqam hamda millarga ega zamonaviy soatlar quyosh soatlarining avlodidir. Ma'lumotlarga ko'ra, dastlabki soatlar qadimgi Misrda paydo bo'lgan. Misrliklar quyosh harakati hamda jismlarning soyasi orasida bog'liqlik borligini payqashgan. Qadimgi soatlarda vertikal shakldagi toshdan yasalgan xoda gnomon bo'lib, uning atrofi shkalalarga ajratilgan. Quyoshning sharqdan g'arbga tomon harakati natijasida quyosh soatlari markazdagi gnomon soyasi ma'lum bir vaqtni ko'rsatib, chapdan unga harakatlangan. Taraqqiyot natijasida keyinchalik Misrda yilning har bir oyi uchun mos shkalalarga ajratilgan quyosh soatlari yuzaga keldi. Soyaga qarab vaqtni aniqlash an'anasi esa bir necha asrlar davomida saqlanib qolindi. Eng qizig'i, mexanik soatlar ixtiro qilingandan so'ng ham millarning chapdan o'ngga bo'lgan harakati o'zgarmadi. Bu davrda insonlar janubiy yarim shar mavjudu, unda quyosh samo bo'ylab o'ngdan chapga harakatlanishidan bexabar edi. Bunday holatda o'z-o'zidan jism soyasi ham teskari tarafga tushgan. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, dastlabki mexanik soatlar 13-asrda Fransiyada yaratilgan. Ularning hajmi juda katta bo'lib, ulkan toshlar yordamida harakatga keltirilgan. Ancha vaqtgacha mexanik soatlarda faqatgina bitta mil bo'lgan. 16-asrga kelibgina uning yoniga ikkinchisi biriktirildi. Har 2 soat mili chapdan o'ngga harakatlangan. Soatlar tarixi insonlarning bir necha bor millar harakatini o'zgartirishga intilganidan darak beradi. Bunday soatlarning yorqin namunasini Praga shahrida ko'rish mumkin. Mahalliy minoralardan birining ustki qismida oddiy soat, uning ostida esa millari o'ngdan chapga harakatlanuvchi soat o'rnatilgan. Bugungi kunda bunday soatlar urfga kirgan. Noan'anaviy qurilmalarga anti-soat degan nom ham o'ylab topilgan. Shunday qilib savolimizning to'g'ri javobi A varianti. Soat millari quyoshning samo bo'ylab harakati bilan bevosita bog'liq. Nima sababdan shamol esadi? Bir qarashda savol juda oddiydek tuyuladi. Biroq siz uning javobini topa olasizmi? Keling, hozir buni tekshirib ko'ramiz. Nima sababdan shamol esadi? A. Yerning o'z o'qi atrofida aylangani sabab. B. Magnit maydonlari tufayli. C. Atmosfera bosimidagi o'zgarish sabab. Keling, barchasiga bir boshdan oydinlik kiritamiz. Quyosh tizimidagi boshqa sayyoralar singari yer ham gaz qatlami bilan o'ralgan. Biz uni oddiy qilib atmosfera deya ataymiz. U asosan azot hamda kislorotdan tashkil topgan. Gazning alohida molekulalari tezlik bilan mudom turli yo'nalishlarda harakatlanadi. Ularning bari yerga mahkamlangan. Atmosfera gazlari molekulalarining katta qismi birgalikda bir yo'nalishga qarab harakatlanganda shamol hosil bo'ladi. Sinxron harakatlanayotgan molekulalar oqimi yo'lovchilarning bosh kiyimlarini uchirib, ko'nglimizda vahima uyg'otishi mumkin. Agarda mana shu oqim kengligi bir necha kilometrga tenglashsa, u butun sayyorani aylanib chiqadi. Yopiq hududda, deylik, avtoulov ichida shamolni umuman sezmasligimiz mumkin. Biroq, oynadan qo'limizni chiqarganimizni bilamiz, ko'zga ko'rinmas shamolning yaxshigina bosimiga duch kelganimizni his etamiz. Dar haqiqat, biz mudom havo bosimi ostida bo'lamiz. Yerning atmosferasi esa oz emas, ko'p emas, naqd 5 kvadrillion tonnaga teng. Atmosferaning turli qismlarida havo harorati birdek emas. Ustiga ustak, bosim ham o'zaro farq qiladi. Aynan shu sabab shamol esadi. Xo'sh, nima sababdan mazkur tafovut shamolni keltirib chiqaradi? Buning uchun tasavvurlaringizda to'g'onni gavdalantiring. Uning bir yonidagi suv balandligi 6 metrga yetsa, boshqa tarafida 3 metrni tashkil qilyapti. Agarda to'g'on devorlarida teshik hosil qilinsa, birinchi tarafdagi suv ikkinchi tomonga qarab intiladi. Ikki tarafdagi suyuqliklar balandligi tenglashganda, suv harakatni to'xtatadi. Havo bilan ham aynan shunday. Haroratdagi farq sabab hududlardagi bosim turlicha bo'ladi.
issiq havoda molekulalar tezlik bilan harakatlanib, turli tomonga sochilib ketadi. Shuning uchun iliq havoning vazni yengil, demak, undagi bosim ham past. Sovuq havoda esa aksincha. Bunday holatda havo molekulalari bir joyga to'planadi. Natijada havo bosimi kuchayadi. Suv singari havo ham yuqori bosimdagi hududdan past bosimli hududga intiladi. Natijada shamol hosil bo'ladi. Savolimizning to'g'ri javobi C varianti. Siz uchun tayyorlangan 5ta savolning bari ortda qoldi. Natijalarni sarhisob qilishning ayni mavridi. Barcha savollarga to'g'ri javob berib, ko'rsatuvimiz a'lochisiga aylana oldingizmi? Umid qilamizki, shunday. Endi esa navbat dasturimizning ko'ngilochar rukniga. Bugun biz lava chiroq deb ataluvchi ajoyib buyumni yasaymiz. Buning uchun bizga toza plastik idish, suyuqlikni ichkariga yo'naltiruvchi qurilma, o'simlik yog'i, bo'yoqlar. Tajriba uchun biz brilliant yashilini tanladik. Ko'pirtirish xususiyatiga ega dori hamda suv kerak bo'ladi. Idishni yarimigacha suv bilan to'ldiramiz. Bo'yoqni qo'shamiz. O'simlik yog'i bilan idishdagi bo'shliqni butkul to'ldiramiz. Navbat doriga yetdi. Uni bo'laklarga bo'lib, suyuqlik ichiga tashlaymiz. Xonadagi chiroqni o'chirib, idishdagi suyuqlikni qo'l fonari bilan yoritsangiz, yanada ajoyib manzaraga guvoh bo'lasiz. Yog' hamda suv zichliklar o'rtasidagi tafovut sabab aralashib ketmaydi. Suyuqliklarga dori qo'shilishi bilan barchasi o'zgaradi. U suv bilan reaksiyaga kirishib, yuqoriga harakatlanuvchi is gazi pufakchalarini hosil qiladi. Aynan ular yog' hamda suvni o'zaro aralashtirib yuboradi. Mana shunaqa. Shu nuqtada sizlar bilan xayrlashamiz. Umid qilamizki, ko'rsatuvimiz orqali olgan bilimlaringiz kundalik hayotingizda aks qotadi. Fan va yoshlar ko'rsatuvi orqali yana qanday hodisalarga oydinlik kiritishni istaysiz? Savollaringizni yoshlar elektron pochta belgisi mtrk.uz elektron manziliga yo'llashingiz mumkin. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.